Assalomu alaykum, Daniyorbek kanalining obunachilari. Bugun Xorazm mashina bozoridan zo'r mashinalarni tushirdik, do'stlar. Arzon mashinalarni tushirdik. Zo'r holatda zo'r mashinalarni tushirdik. Videoni ko'rib boringlar, like bosinglar. 5-iyul sanasiga ko'ra Xorazm mashina bozorini ko'rib boringlar. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga katta rahmat. Like, подписка yoddan chiqmoq. Yil 2009-yil Matiz. Metallari Metan var. Kan 2 addon срок. 32 addon. Motorlarida ish yo'q ha. Motor zver, 4 balon paket. 4 balon paket o'zi простой ekan. Yurgani 331 ming yurgan. Ava, kerakmidi spidometrni demak. Demak, he. O'zi nov qolib turibdi bundan deysiz. Ava. Ha, oq цвет Matiz, do'stlar, zo'r holatda. Buni 25 so'm. 25 million so'm. Ava. Nega bundan ham kelishasiz? Ozgina ozgina kelsak ham bo'ladi. Ozgina ozgina kelishamiz deydi. Ozgina ozgina kelishib beramiz deydi. Buni yili necha? 2012. 2012 yil, ha. 2012 yil, do'stlar, oq цвет. Bu 2012 metan 30 yil. Hammasida metan bor bunda, knopka bor. Yurgani 114 ming kilometr yurgani. Metallari zo'r holatda. Nasıl mashinam zo'r, аккуратный bo'lib turibdi. Shuni sumkacha bor ekan meni. Pulli bor ekan bunda. Ha? Sumkacha bor ekan, nima ekan deb. Nima sumka u? Pul sumka ekan. Ha, to'g'ri. Buni bahasi necha so'm? Buni bahasi 30. 30, ha? Kelishsa bo'ladi. Bundan ham kelishasiz. Ava. Keyin bunda 12 yili. Ham 12 beri yil. sumka. Ham beri sumka. 12 yil, do'stlar. Buni yili ham 12. Delfin цвет. H9 lyuks konditsioner. H9 ekan bu. Metan 34 addon. Metan 34 addon. Delfin цвет 195 ming kilometr ekan, do'stlar. 195 ming yurgan. Qarayanda краска bor bular, qarayanda. Bunda boy shunda ko'kda. Shunda bor ekan. Yerinde berinde. Lekin suyak 100% sog'. Suyaklari sog' deydi. Buni bahasini necha so'm aytasiz? So'm. 30 million so'm aytiladi. Kelishsa bo'ladi. Kelishiladi. Генеральный beriladi. Генеральный beriladi. Variant Договор bormi? beriladi. Договор mi? Banka qilinadi. Necha so'm bilan aytib beriladi? 8 so'm, 7 so'm bilan договор etsa bo'ladi. 8 so'm, 7 so'm bilan договор ga ketaveradi. 3 so'm, 4 so'm bilan banka etsa bo'ladi. Buni tam bahasi necha so'm deysiz? Bu 30 so'm bu. 2012 bu. 12, 30 Lyuks so'm. konditsioner H9 12 ko'k so'm, 30 цвет imiz. so'mdan kelishiladi. Ha, kelishiladi. Mana, do'stlar, zo'r mashina sizlar uchun. Telefon nomeri bor, aytib bering. 93 93lik 284 284 80 80 00. 00. Shuhrat aka bemalol havolashaverasiz degan Shuhrat aka o'zi. Assalomu alaykum, obunachilar. Ha. Yaxshimisizlar? Sog' salomat bo'linglar. Kelaverasizlar, Matiz olsangiz. Kelaverasizlar. 2009 yil 25 million so'mdan kelishamiz. 2009 yilni. Metallari bor. Metalik цвет. Said sog'liqda yaxshimi? 195 ming yurgan. 195 ming yurgan. Metalik цвет. Bolalar, краска yo'q bunda. Сплошной mi? Ha, сплошной bo'lib turibdi. Удар yo'q. 25 dan kelishib berasizlar. Ha. Telefon nomerlar 97lik 97lik 791 791 12 78. 12 78. Mana shu zo'r holatda, do'stlar. Освежить bo'lgan, цвет lari ko'chgani uchun. Do'nib turibdi mashina. Zo'r holatda. O'zini цвет i bu, ha? O'zini цвет i saridan chiqqan emas. 2006 yil, do'stlar. Бордовый цвет yana. 2006 yil. Oltinlar zo'r chiqqan bular, kuzovlari yaxshi chiqqan. Покрышка larni tozadan qo'yibsiz. Metallari bor axir, metali bor. Бордовый цвет, dim zo'r цвет. Sotiladi. Necha so'm bu? 23 kelishamiz. Краска lari bor asosli. 23 million so'mdan kelishiladi. Kelishiladi. Lyuks konditsioner, Lyuks konditsioner. majigar, hamma majari bor. Hamma расход i yo'q mashina haydaydilar. Yo'q, to'g'ri haydaydi. Pul zarur bo'lgani uchun sotaman deysiz. Telefon nomeri ayting. 99 99lik 622 622 59 84. 59 84, do'stlar, mashina sotiladi yana. Kelishib beradi shu bahoda. Kelishamiz. Kelishib beraman deydi. Yil, do'stlar. Yillari eskidan boshlagan 2005 yillardan Matiz. 2005 yil. Yurgan kilometri 630 ming yurgan ekan. Shunda yursa 630 mingdan. Metallari bormi? Metallari bor. Краска bor. Oppoq xo'shay цвет bo'lib turibdi. Bahasi necha so'mdan? 18 million so'mdan kelishiladi. 18 dan kelishiladi. Metallari bor. Срок i bormi? Bor. Telefon nomerlar? 97. 97lik 791. 791 81 30. 81 30. 2010 yil do'stlar. 2012 10 yil metalik svet. Matiz 10 yilda dimozalak kaldı do'stlar. Простой varianti bu 265 ming kilometr yurgan. 265 ming yurgan metallari bor do'stlar. 32 adım sroku bor deydi. Hech yerinde bir kamchiligi yo'q. Motor ходовой zo'r. Sho'llarida kraska disk qo'yganlar bor. 20 million so'm bo'lsa beraman deydi. Og'am aytadi. 22 million so'm aytib turibdi. 20 million so'm naqd bo'lsa beraman deydi. 22 aytib turibdi o'zi bahasi. Bozorda 22. 19 20 olsa beraman deydi. 19'da so'raldi bermadim deydi. 10 yil. 20 million so'm bo'lsa naqd beraman deydi. O 22 million so'm aytib turibdi. Telefon nomer 95 95lik 730 730 20 21. 20 21. Uraversin. Ha, telefon orasida. Udalan menda javob udarlar yo'q hech. Hech endi udar yo'q. Necha yil? Oxirgi kvartalda 17 bor, 18 bor do'stlar. Oxirgilari o'zi. 17 yil. Uyda registrator, majikar hamma narsa bor. To'g'ri Toshkent haydab ketaverasizlar bosib. 17 yil Toshkentni o'zidan yuraveradi. Yani. Yillari toza, metallari bor. Elektromobil ham deydi bu. Benzin, gaz, elektromobil hamma narsada yuriydi. Quyosh paneli ham bor deydi ichida. Torlar ham yonib turadi deydi. Ledlar qo'yilgan, tumanliklar qo'yilgan. Netlar. Matizni bir olganda so'nadi deydi, bir sotganda so'nadi deydi. Ikki marta so'ntiradi u mashin bu, quvontiradi uni. Necha so'm aytamiz bu bahasi? 36 million beraman. 36 million so'm. Ha. Issiqxonamizdan kelsa yana qaytib beraman. Yana qaytib beradilar ekan 36. Yana qaytib beramiz deydi. Oxirgi yillari toza do'stlar. Mashina родной. Родной Mashinalar mashina. ishlangan quruq. Quruq qalin joylar ishlangan mashina родной. Javob mashina. Telefon nomerlar 99lik 99lik 747 0006. 0006. 2002 yil do'stlar, 2002 yil Tiko. Qaymoq svet. 2002 zo'r holatda ekan. 2002 yil yurgani 178 ming kilometr yurgan. Zo'r holatdagi Tiko do'stlar. Tiko endi noyob bo'lib qoladir o'zi. Tiko bozorda o'zi 3-4 Tiko chiqadi. Qaymoq. Zo'r holatlardan chiqadi. Biz necha so'm aytdingiz lan Tiko? 17 so'm. 17 so'm aytiladi, kelishiladi. Kelishib beramiz qaytib. Bunda Okan bor. Xorazmda. Buni yili necha edi? 2000 yil. Buni necha so'm aytdingiz? Mana shu baho aytaveramiz og'a. 17 million so'm aytiladi, kelishadi ikkisi. Sen kelishib qaytib beramiz. Ikkisi kelishadi, yana 17 million so'mdan kelishadi. Kamchilik yo'q, mashina rasxodi yo'q. 17 million so'mdan kelishib olaverasizlar. Ana altın tushib qo'yamiz. Havo yeb turadi. Yani ikki Tiko ham sotiladi, 17 million so'mdan kelishadi do'stlar. Telefon nomerlar 50 50lik 151 151 34 38. 34 38 telefon orasida kelishib beriladi mashina. Ay, Nexia 3 2016 yil. 2016 yil deskalar qo'yilib oq svet bo'lib turibdi yana mexanik. Yurganicha buni? Yurgani 185 ming yurgan ekan. 185 ming kilometr yurgan. 2016 yil boshida chiqqanlar mana. 2016 yil oppoq svet bo'lib turibdi do'stlar. Tizim shikalant bahoda. 95 yil bosib beradi o'ng yeri. Do'stlar. Kraskasi bormi? Сплошной kraska. 50 million so'mdan kelishib beramiz deydi. 50 dan kelishib beramiz deydi do'stlar. 50 million so'mdan. Telefon nomerlar 88 88lik 561 561 56 66. 56 66.